bitta iltimosim bor edi navbatdan tashqari hurmatli prezidentimiz hal xabaringizr bor keng imkoniyatlar yaratib beryaptilar hamma sohalarda shuningdek mehr saxovat fondi va boshqa boshqa man toshkent shahar hokimligi tomonidan sizlarga ham orttirilgan mablag'dan imkoniyat darajasida bo'lib o'zinglarni o shu tumaninglarda deputat bo'lgan joyinglarda xarajat qilishni tashkillashtirishga aytganmiz va albatta o'tgan yili bu yaxshi nimadan o'tdi ko'pchilik xursand bo'ldi endi iltimos qilmoqchi edimki qabullarga man sizlarga deputatlarga iltimos qilardim hamma imkoniyatlar bor De mahalliy deputatlar bilan birga tumanli deputatlar bilan birga hammalaringiz o'zinglar saylangan saylov okrugida bir joy topib maktabmi bog'cha topib qabul e, uyushtirsalaringiz fuqarolarni qabul biz sizlar bilan fuqarolar yaxshi tanishsa o'zi qanday deputatlarimiz bor kimni sayladik fuqarolarimizda juda ko'p muammolar yig'ilib qolgan mani qabulimga yetib kelgan uchrashia olgan imkoniyati borlar bor lekin yetib kelolmaganlar ham bor shuning uchun agar bu muammolarni vaqtida hal qilmasak fuqarolar bilan gaplashib bu muammolar yig'ilib yig'ilib juda katta e, muammolarga aylanishi mumkin shuning uchun hammalaringizga bir iltimos qilmoqchi edim deputatlar e, o'z saylangan okruglaringizda bir oyda bir marta bo'lsa ham e, fuqarolarni qabul qilishingizni iltimos qilardim buning uchun hamma imkoniyatlar mehr saxovat fondi yaratilgan ulardan ham sizlar foydalanishinglar mumkin bemalol tuman hokimligi olib kelasizlar muammolarni aytasizlar uni e, muhokamaga qo'yib kengashga qo'yib mayli o'n besh kundami e, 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 bir oydami e, amaliy yordamni chiqazib berasilar joyida yordam qila silar imkoniyatinglar yo'q lekin kengash orqali yordam qilasizlar lekin man iltimos qilardim deputatlarimizdan fuqarolarni ham bir yuzini ko'ringlar chehrasini ko'ringlar e, dardini bilinglar muammosi ko'p lekin e, sizlarda imkoniyat bor biz deputatlarni vazifasi faqat kengashga yig'ilib обсуждение qilib fuqarolarni ham ko'ngliga bir dardini quloq solish degan taklifim bor agar <laughs> rozi bo'lsalaringiz shuni hayit bayramlaridan keyin boshlasak imkoniyat bormi shunga hurmatli deputatlar <laughs> hammalaringiz <laughs> qila qilaolasizlarmi shuni bir fuqarolarimiz sizlarni yaxshi tanib olsin e, ichinglarda bor haligi aktiv e, faol qatnashadigan odamlar bor deputatni uzoqdan o'zini ko'rmasa hidini ham biladiganlar bor lekin saylagan okruglaringizda yuzingizni tanimaydigan insonlar juda ko'p fuqarolarimiz ular ham bilsin biroz pastga tushib fuqarolar bilan ishlashni sizlar ham hal qilsanglar buning uchun prezidentimiz hamma imkoniyatni yaratib berganlar o'zinglarda ham imkoniyat yetarli bundan oqilona foydalanishinglarni iltimos qilgan bo'lardim birorta odam e'tiborsiz qolmasligi kerak xabaringizlar bor bu yil inson qadri yili nafaqat bu yil umuman mana shu fuqarolar borki biz deputatlar bor iltimos qilardim bayramdan keyin joyini tanlab e, bir oyda bir marta bo'lsa ham fuqarolar bilan gaplashinglar abza shahar hokimligi qo'limizdan kelgancha maksimum e, sizlarga fuqarolarni muammolarini yechishga yordam berishga hal qilamiz ko'pchilik bo'lsak albatta muammolarni tezroq va sifatliroq adolatliroq yetishga yechishga a bir kishi ikki kishi hech kim emas sizlar hokimiyatni komandasizlar biz hammamiz bitta komandamiz hammamizni maqsadimiz prezidentni topshiriqlarini oqilona o'z vaqtida adolat bilan bajarish qo'shimcha taklif bor edi biz o'zimizni mahallamizgay telegram kanal qilingan man sizni juda to'g'ri tushundim lekin fuqarolar bilan gaplashganingizda shunchalar muammoga kirib ketganki ular telegram turgur qo'lida telefon ushlashga imkoniyati yo'q insonlar <laughs> qo'lida telefoni yo'q ko'p insonlarni haligi bo'lsa ham knopочный singan ular telegramga kirishgacha sharoit yo'q agar telegramda kiradigan odamlarni qabul qilsalaringiz ularga hech qanaqa muammosi yo'q uyida muammosi yo'q sizlar eng o'sha qiynalgan qatlamdagi naселениyani qabul qilishinglar bu telegram orqali ishlasak demakki biz o'zimiz oq ok, xonada ok, oq ok, galstuk bilan o'tirishimiz bilan bap baravar bo'ladi shuning uchun maktablarga tushinglar bog'chalarga bor boshqa o'shaylarda mahalliy idoralarda mahalliy hokimliklar bilan birgalashib ishlasalaringiz manimcha eng kerakli qatlamga yetib borardinglar deb o'ylayman chunki buni e, praktika ko'rsatyapti bu narsani savollar so, bormi <laughs> rozimisizlar bu deputatlik majburiyati va e, fuqarolar oldidagi burchimiz har oy yilni oxirigacha har bitta de deputat oltmishta de deputatimiz bor har oy bittadan o'tqizsa man o'ylaymanki fuqarolarimizni ancha toshkentda fuqarolarimizni biroz yengil bo'lib kelajakka umidlari paydo bo'ladi rahmat